1 oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni. Bu kun barcha shogirdlar, ustoz va o'qituvchilarni bayramlar bilan tabriklab, ular uchun turli bayram tadbirlarini tashkil qilishadi. Bugun Beruniy tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 22-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida ustoz va murabbiylar kuni munosabati bilan bayram tadbiri o'tkazildi. Unda maktab o'quvchilari tomonidan ajoyib konsert dasturi namoyish etildi. Shu kuni maktabda 5 ta muhim tashabbus doirasida sport musobaqalari ham o'tkazildi. O'quvchilar sportning voleybol, tennis, shaxmat, shashka turlari bo'yicha o'zaro bellashdilar. Ayniqsa yoshlarning rassomchilik va hunarmandchilik qobiliyatlari ushbu tadbir doirasida yana bir o'z ta'sirini topdi. Bunday tadbirlarning o'tkazilishi kelajagimizning egalari hisoblanmish yoshlarimizning sport bilan shug'ullanishlari va bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishlari ularning kelajakda sog'lom va barkamol avlod bo'lib voyaga yetishlariga keng zamin yaratadi. Tashabbuslar doirasida olib borilayotgan ishlar yoshlarning yuksak natijalariga erishishga mustahkam asos bo'lmoqda. Ayniqsa ushbu tadbir doirasida Mehrjon kuzgi hosil bayramining o'tkazilishi ham o'quvchilarning milliy urf-odatlarimizga hurmat-ehtirom ruhida ulg'ayishlariga keng zamin yaratadi. Bugun maktablarda o'quvchilar poliz ekinlari va meva-sabzavotlar ko'rgazmasini ham namoyish etishdi. O'tkazilgan tadbir jarayonida Xalq minbari gazeta nashriyoti qoshidagi tashkil qilingan shalola to'garagi a'zolari va maktab o'quvchilari 5 ta muhim tashabbusning adabiy, san'at, musiqa, sport o'yinlari bo'yicha o'z mahoratlarini namoyish qildilar. Bugun Xalq minbari gazetasi qoshidagi shalola adabiy to'garagi ijodkor qizlari bilan tashrif buyurdik. Ayni paytda maktabning ajoyib ko'rkka ega bo'lgan kutubxonasida ijodkorlar uchrashuvi bo'lib o'tmoqda. Bugungi uchrashuvda bugungi ijodkor qizlar bilan mana shu maktabning ijodkor o'quvchilari bilan suhbat bo'lib o'tadi va fikr almashiladi. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, turli ziddiyatlar kuchayib borayotgan bugungi dunyo manzaralarida yoshlarimizning ma'naviy immunitetini kuchaytirish, ularning bo'sh vaqtini namunali o'tkazish har qachongidan ham dolzarbroq ekanligini zamonning o'zi ko'rsatib turmoqda.